Xo'javoddiy polvon sog'lik, bering sovrinini. Yiqilgan polvonlarni chiqarmaymiz. Sizlardan bitta iltimosimiz bor. Yo'q, harakat hisoblanmadi, harakat. Hurmatli murabbiylar, o'rtaga chiqazmanglar, o'rtaga, o'rtaga. Muhtarali qaytaringlar mana shu tomonlarni. Chekkaga chiqaringlar. Tanishtiring. Xo'javoddiy polvonga taraf bo'lib qayerda? Baliqchidan Umidjon polvon taraf bo'ladi. Taraf qilib chiqinglar mana. Abdulloh polvon mana Kamoliddin polvon buvani chevarasi bo'ladi bu. Obana ikkovsini, ikkovsiga sovrin bering. Otasiga rahmat, har ikkala polvondan ham. Qayerdan? Namangandan Ayubxon polvon. Madamin polvon Paxtabod tumanidan. Qani ha polvonlar. Bugun mana Baliqchi tumani Shamsho'l qishlog'ida juda katta bayram. Sababi Asriddin ukamizni xonadonida katta kurash sayli xotira turnir. Marhum rahmatli Kamoliddin polvonning xotirasi, ilohiy ruhlari shod bo'lsin. Kamoliddin polvon O'rta Osiyo juda katta kuchli polvon bo'lgan. Nurshodbek Oltinko'ldan, Bekmirza Namangan tumanida, viloyatida kurashli polvonlar. Bu polvonlar sovrini ham pul ham ot deganamiz. Sog' g'alaba. Sovrinni oling, sovrinni oling. Mana bugun kurash